Bir kuni bir eshak yashil maysaga kelib, yashil yeyotgan ekan. Lekin bilmasdan gulga qo'shib yeb qo'yibdi. Gulning ichida esa ari bor ekan. Ari ham jon qo'rquvdan eshakni tilini tishlayapti. Va eshak og'zidan arini chiqarib yuboribdi. Va bu og'riqdan eshak borib qirolicha ariga arini shikoyat qildi. Qirolicha ari ham arini chaqirtiribdi. Endi gap boshlayman deganda qirolicha ari o'zini isbotlashga harakat qilib ketibdi. Shunda qirolicha qarab, "Senga o'lim hukmini berdim" debdi ariga qarab. "Nimaga? Men buni jonini qutqarib qolish uchun chaqdim. Qorniga tushganimda o'ldirishim mumkin edi" debdi. "Senga o'lim hukmini berganim tilini chaqib olganingdan emas, ari bo'la turib eshak saviyasiga tushib, o'zingni isbotlashga harakat qilganingdan" degan ekan. Eshaklar oldida o'zingizni isbotlashga harakat qilmang. Eshakka qanchalik kassim shum kiygizib qo'ysangiz ham baribir eshak. Xavfli do'stingni o'qib chiqing, tushunib yetasiz. Kerak bo'lsa, Kalibr Books'ga murojaat qiling, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishadi. Salomat bo'ling.